Bozorga chiqibdi qulpinay. Yetqazdi xudodan aylanay. Ilinib, ilinib olvolay. Onamni ko'rgani boraman. Tashvishlar yo'limni to'ssa ham, poyimda tikanlar o'ssa ham, bir dona gul olib bo'lsa ham, onamni ko'rgani boraman. Kiyinib oxirli sarishda bormayman eski bir qovushda. So'zlayman eng mayin tovushda. Onamni ko'rgani boraman. Uytalash, moltalash qilmayin. Unga ko'p, menga oz demayin. Qarigan ko'nglini yashnatayin. Onamni ko'rgani boraman. Ichib olib mast bo'lib bormayman. Hayvondan ham past bo'lib bormayman. Bir parcha yuragin yormayman. Onamni ko'rgani boraman. Akamni borini oshiray. Ukamni kamini yashiray. Qarigan ko'nglini yashnatay. Onamni ko'rgani boraman. Menim katta bo'lsam bolajonlarga ehson qilaman. Bolajonlarga yaxshilik qilaman. Kasal bolalarni davolash uchun Hindistonlarga jo'nataman. Assalomu alaykum, rahmatulloh aka, bolajon dunyosi xayriya fondi ishtirokchilari. Sahovat desha opalarimiz, akalarimiz. Men O'zbekiston tumanidan. Mana shu o'g'lim Izzatillo 2014-yilda tug'ilgan. Ota-onam bilan yashayman, turmush o'rtog'im yo'q. Mana shu bir nafar farzandim bor. Bolajon dunyosidan yordam olganman, yana yordam bilan murojaat qilyapman. O'g'lim 2014-yil tug'ilib, 2018-yildan birin aplastik anemiya tashxisi bilan davolanamiz. Bor budimizni sotdik, ota-onam bilan yashayman. Buni endi iliga ishlashi uchun juda ham qimmat 24 millionga ukol aytishgan. Boricha harakat qildik, qaratdik. Sizlarni ko'maklaringizga muhtojmiz. Ilik ishlab ketishi uchun dorilarimiz ham qimmat, niyoral dorilar ichyapmiz. Hozirgi kunda ham banisadamiz. Mana shu o'g'limda iliklari ishlab yaxshi bo'lib ketishi uchun qo'ldan kelgancha yordam qilinglar. Sahovat pesha insonlar, sizlardan yordam kutib qolamiz.